Endi jamiyatimizda turli yoshdagi firibgarlik jinoyatini sodir etuvchi erkaklar yoxud ayollarning uchrashi hayratimizga sabab bo'ladi. Ammo bugungi qo'shtirnoq ichidagi Uddabron lavhamiz qahramoni bor yo'g'i 20 yoshda. Haydovchi o'rindig'i ostida pul va hujjat mavjudligi ko'rildi. Mazkur fuqaro Samarqand temir yo'l texnikumining 2-bosqich talabasi bo'la turib, 1992-yilda tug'ilgan tanishi, ya'ni Tinchlik lokomotiv deposining sobiq chilangari bilan o'zaro til biriktiradi. Mo'maygina daromad topishni istagan qahramonlarimiz temir yo'l sohasiga ishga kirishni istovchi boshqa bir fuqaroni o'z qarmog'iga ilintirgan. Ya'ni ishga joylashtirish bo'yicha huquqiy harakatlarni bajarish vakolatiga ega bo'lmasa-da, ular o'zini Tinchlik lokomotiv deposi kadrlar bo'limi boshlig'iga yaqin shaxs sifatida ko'rsatgan. Eng qizig'i tekinga mushuk oftobga chiqmaganidek, mazkur harakatlar evaziga fuqarodan 2000 AQSh dollar talab qilishgan. 20 dona 100 ming so'mlik kupyuralar. 8 dona 100 AQSh dollarlik kupyuralar. Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati, Navoiy viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida gumonlanuvchi kelishilgan pullardan 800 AQSh dollar hamda 2 million so'm pullarni olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Mazkur pullar hamda diplom va shaxsga oid hujjatlar tadbir ishtirokchilari tomonidan dalil ashyo sifatida hujjatlashtirib olindi. O'zim yordam qilaman deb shu gaplashdi tanishi bilan u 2000 dollarga ishga kiritishi mumkin ekanligini ma'lum qildi. Va tadbirda bu o'sha ishga kiritishidan oldin 1000 dollar va hujjatlarini berishini va ishi hal bo'lgandan keyin buyruq chiqqandan keyin qolgan 1000 dollarni berish kerak ekanligini menga ma'lum qildi. Ustoz Farang Uddabronlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shohsanam Nimajonova, Javohir Aliqulov, Hudud yangiliklari informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.